Mana o'g'lim to'ylarini ham eson-omon o'tkazib oldik. Ishqilib, o'g'lim baxtli bo'lsin. Oyi, oyi, bu nima ahvol, ey? Ya, oyi, tinchlik bormi o'zi? Ahvolni qarang. Eshityapsizmi, oyi? Xurrak ochishni eshityapsizmi? Mana qarang. Ketmon keliningiz bor-ku, o'sha ketmon topgan, pul topgan, ana shuni quriting. Menga kerak emas bunaqa xotin, oyi. Bo'ldi, men ketdim, oyi. Men ketdim. O'qishim kelganimcha bor-ku, mana shuni ovozini o'chiring. Qursin chetdan, oyi. Ham sharmanda qilma qo'ni qo'shnilarda, bolajonim. Oyi, men kelganimcha agar shu keliningiz chetda bo'lsa, agar bor-ku, oyi. Kelganda hamma narsani yig'ishtirib, qaytib sizni shu xonadonga bosdim, oyi. Xotin ketmon keliningiz. Nima bolam, bunday dema. Xayr, men ketdim. Endi nima qilamiz? Endi nima qilaman? Mehrixon! Mehrixonu! Chiqing beri. Ha, oyi. Nima bu ahvol? Ketdana, Baxtiyorjon. Qayerga? Nega bunday bo'lasiz? Qayerga Yolg'iz ketdi? yotsang bo'lmaydimi? E, oyi, bizda hamma shunday uxlaydi. Voy, sho'rim, endi nima qilamiz? Baxtiyorjon ketdi. Bu xotin menga kerak emas deb ketdi. E, nega ketadi? Hammasi yaxshi bo'ldi-ku. O'zim uchrashuvga borganda ko'rganimdagi qiz san o'zingmisan, Mehrimisan? E, oyi, yomonam hazilkash ekansiz. Men o'sha Mehriman. Voy, sho'rim, endi nima qilamiz? Bo'ldi, Baxtiyorjon ketdi. Yashamayman deb deyapti. Oyi. Yoqmabsan, o'g'limga yoqmabsan. Oyi, men ketmay. Men ketsam, qishloqdagilar Mehri qanaqa chiqib qopti deb o'ylaydi. Oyi, men ketmay. Oyijon. Endi nima qilamiz ekan? Bo'ldi. Oyi. Man topdim nima qilishni. Man o'zim sani tayyorlayman. O'zim sani chiroyli qilib Baxtiyorjon kelguncha tayyorlayman. Hozir repetitsiya qilamiz. Bo'ldi, oyi, qilamiz. Endi qani, menga bir g'azal aytib berchi. E, zo'r aytaman. Ayt. Kecha kelgun durdebon ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga to tong otguncha uyqu kelmadi. E, bo'ldi. Nima bu malovi, malovi? E, oyi, zo'r. G'azalda ham shunday qilib aytadi. Qara, menga qarab tur. O'zim o'rgataman senga. Menga qarab tur. Shunday qilasan. Ana shu yerda turibdi. Baxtiyor akang faraz qil, shu yoqda turibdi. Kecha kelgundir debon ul sarvi gulro kelmadi. Zo'r. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Ana shunday qilib. Qani, ayt. Kecha kelgun uldevon bizda qisib chiqarish shartmi, oyi? Shart, erkak bo'lsa chiqarasan. Shart. Ko'zlarimga to tong otguncha uyqu kelmadi. Kelmadi. Keladi, bolam, keladi. Yaxshi. G'azalni yaxshi aytding. Endi voy, sho'ri, nima bu? Nima bu? Cho'ntagingga dasturxon olib yursang bo'lmaydimi? Keyin gapirganingda ham jag'ing sal yopib gapir, jag'ing ochib ketaveradi. Chiroyli. Endi sen bilan biz yurishini to'g'irlaymiz. E, o'zim yuraman. Qani, yurchi. Oyi, zo'r yuraman. Yuraymi? Yur, yur. Qanday aylanib yur. Voy, sho'ri. Yoqdimi? Yoqmadi-da shu. E, oyi. Qara, men hozir yurib beraman, shunday qilib yurasan. Yuring. Yelkalaringni ko'tarib, sekin qo'llaringni pastga tushirib yurasan. Oyoqlaringni bir tekis qilib. Chiroyli qadam bilan yurasan. Qani, yur. Chiroyli. Oyi, yelkamda qimirlasam, oyog'im yurmayapti. Yuradi, yur. Erkak bo'lsa yurasan. E, oyi, men yurmayman. Bizda hamma shunday yuradi. Yurasan. Erkak bo'lsa yurasan. Bo'lmasa Baxtiyorjon ketib qoladi. Keyin nima qilasan? Yo'q, ketmaydi. Yur, yana yur. Repetitsiya. Bo'ldi, ana endi Baxtiyorjon kelguncha o'zim seni chiroyli qilib, repetitsiya qilib tayyorlayman. Yur. Oyi. Yurjon. Assalomu alaykum, jannatim onajon. Bolajon. Shoshmang, shoshmang, onajon. Oldin savolimga javob bering. Ana tasqara ketdim, ketmam. A, ketdi. Ketdim. Ketkazib yubordim. Bo'ldi, ketgan bo'lsa. Oyijonim mehribon. Qandaysan o'zing? Yaxshi, rahmat, oyijon, zo'r. Oyijon, bitta qaynoq choy. Issiq choy. Hozir qaynoq choyni olib kelaman. Ha, ana qo'shnilarga bir Sovib qolibdi, issiq choy. bir anaqa bog'bon kelibdi. Yo'q, rostdan. Bog'bon qiz kelibdi. Aha. O'sha qizga aytaman, hozir senga damlab beradi choy. Ketgan yaxshi bo'pti-da, zo'r bo'pti-da. Oyijon, Ha, bolam? Ketmonni qanday ketqizdingiz? Ha, ketkazib yubordim. Yo'qmadi deding o'zing, shunga ketkazib yubordim. Bog' qanday bog'? Bog' yashnayaptimi, oyijon? Bog'lar yashnayapti. Ana qo'shninikiga bog'bon qiz kelgan ekan. Ha. Shunaqa bog'larni yashnatib qo'ydi, ko'rsang hayron qolasan hali. Kela qoling. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, Baxtiyor aka? Choy iching. Ismingiz nima? Ismim Mehr Niso ismim. Niso? Niso. Qayerdan keldingiz, Niso? Men Dehqonoboddan keldim. Dehqonoboddan? Dehqonoboddan keldim. Mening ayolim ham Dehqonoboddandir. Ayolingiz? Ha, rahmatli, o'tib ketgan ayolim. Rahmatli. Ayolim. Qanday go'zal bu qizi, Niso. Bunchalar ham chiroyli qizsiz, Niso. Ko'zlaringiz shahlo. Niso. To'xtang. Men Niso emasman. O'sha Mehriman. Mehri. O'sha Mehri. Nahotki o'sha Mehri? Ketdilar. Endi kelmasa kerak. Endi nima qilaman? Oyi. Mehriniso. Meni kechir, Mehriniso. Mehriniso, meni kechir. Kel, ikkalamiz birga baxtli yashaymiz. Mana shu bog'larni, mana shu dalalarda ikkalamiz birga yashatamiz. Mehriniso, kel, ikkalamiz birga baxtli hayot kechiramiz. Kechirdim, Baxtiyor aka. Ketdik, Mehriniso.